Demak, navbatdagi bemorimiz 62 yoshli onaxonlar bir necha yil oldin zrey taqqandan keyin shu quloq yumshog'ida jarohat paydo bo'lgan va keloid chandiq rivojlangan. Orada bular boshqa vrachlarga ham tashrif buyurishgan va bu narsani keloid emas, ichida yiring bor deb o'ylashgan, kesib siqishgan va natijada keloid yana ham katta bo'lib ketgan. Hozir keloidni tashqi ko'rinishi juda ham xunuk holatda, qonab, yaralar bilan to'lib turibdi. Bugun keloidni ekszion biopsiya qilamiz, ya'ni keloidni olib, quloq yumshog'ini chiroyli qilib plastika qilamiz va natija bilan albatta bo'lishamiz. Ha, bo'ldi. Demak, keloid olindi, ya'ni bu ekszion biopsiya deyiladi. Keloid olindi va quloq yumshog'i plastikasi amalga oshirildi. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli qilib avvalgi holatga quloq yumshog'i qayta tiklandi. Endi keloidni gistologiya qilib tekshiramiz va buni izlari qolmaydi, juda ham chiroyli bitadi quloq odatda. O'ylaymizki, bemorimiz juda ham xursand bo'ladi.